Nima uchun ko'p nikoh haqida gapiriladi? Doim e'tibor qilsangiz, tezislar ham takror-takror tez-tez ana shu mavzuda tezislar ham kelaveradi. Sababi oilaviy masalalar isloh qilinmasa, oldi olinmasa yaxshilikka ketmayapti birodarlar. Ajrim kamayish o'rniga ko'payib boryapti. Xunuk-xunuk holatlar, misollar ko'payib boryapti. Oxirgi yillarda oilaviy ajrim tufayli murojaat qilib kelayotganlarning gapini eshitsangiz, hech bir aql yoki qalb hazm qilinmaydigan misollar ko'p bo'lyapti birodarlar. Nimaning evaziga bo'ladi? Nimaning oqibatlari bu? Tavba qildim deyish kerak. Astag'firulloh qaynotalarning kelinlariga hujum qilishi misoli ko'p uchrayapti. Yoki qaynoqa kelin yoki qayin yangalar orasidagi shunaqangi holatlar misoli ko'p uchrayapti. Va eng ko'p uchrayotgan misollardan bu narsa hozirgi vaqtda matbuotga, ommaga olib chiqilmayapti. Lekin qachongacha buni yashiramiz? Albatta buni oldini olishimiz kerak. Eng oilaviy ajrimlarga sabab bo'layotgan narsa erkaklikning o'lib borayotganligi bo'lyapti. Erkaklikning o'lib borayotganligi. Kuyovlar demak, o'sha to'ydan keyingi holatda bo'shlik qilib qo'yishlari ham sabab bo'lyapti. Negadir ayollar, kelinlar avvalgi davrlardagidek kutisha olmayapti. O'zi bu masala shariatda bor. Erkak odam jinsi hayotga yaramay qolsa, kutiladi, muhlat beriladi. Uzoq 1 yilgacha kutiladi. Ammo hozir kelinlar 1 oy, 2 oydan ortiq kuta olmayaptilar. 3 oydan nariga o'ta olmayaptilar. Darrov shikoyat qilinyapti. Mahallaga olib chiqilyapti. Erning bu siri oxiri sudda aytib yuborilyapti. Hammaga oshkor bo'lgan narsa o'sha kuyovning nihoyatda muzram bo'lishi, kasalini tuzalish o'rniga butunlay kuchayib ketishiga sabab bo'lyapti. Ha birodarlar, bu narsalar bo'lyapti. Va nimalarni evaziga bo'layotganligini ham agar ozgina fahm qilsak yaxshi bilamiz. Ochiq sochiqlar shunday ketilaversa, avratlar ochilaversa, ertaga bundan-da yomon balolar ham kelib chiqadi. Alloh taolo farz qilgan avratlar ochilaversa birodarlar, ertaga puchsizlik, jinsiy zaiflik kabi balolar ko'payib ketadi. Ana undan keyin hamma boshni ushlab qolishi mumkin. O'sha narsa bo'lmasligi uchun shar'iy taqdimlar aytilyapti. Avrat yopilsin, muncha ro'molni yomon ko'rasizlar. Namuncha bu narsaga qiziqasizlar degan masallarni aytishga majburmiz. Bugun biz uni aytmasak, ertaga haligi kasalliklar ommaviylashib ketgandan keyin yana o'shalarni o'zi bizni aybdor qiladi, nega aytmagansizlar deb. Bugun aytsak, buni tili yomon degan iddaolarga qolamiz, ammo aytishimiz kerak. Ertaga bu narsa azbaroy yomon-yomon oqibatlarni olib keladi. Avratning ochilishi birodarlar. Yoki shu bugungi kunimizda ham Yevropaga razm solaylik, o'rganaylik. Yevropa uning gumanitar holatini, ijtimoiy holatini tahlillarini hech bo'lmasa qiziqib bir o'rganib ko'raylik, nima tahlillar ko'rinyapti? Nimani evaziga bo'layapti? Biz musulmonlar bu borada ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Avratmi, avrat? Erkakning erkakka nisbatan avrati, ayolning ayolga nisbatan avratiga ham rioya qilinishi kerak.